Qayerlarda yurgan ekan-a? Bilasanmi, agarda men shunaqa kecha qolganimda bormi? Soliha meni aniq sog' qo'ymasdi. Keyin o'ylashim bo'yicha vijdoni ham qiynalayotgandir. Qale! Xotira olmay Imron. Unda vijdon deganlar yo'q ekan-ku. Shu gapingga qo'shilaman. Xo'sh, ko'rinishim qalay? Imron, sen kimdir xafa qilmay degan vaziyatda nima qilgan bo'larding? Baliqdek soqoq bo'lish kerak. Ha, bolalar, sizlarga nima bo'ldi? Solihaxon, biz sizni shuncha uzoq vaqt kutganimizda modalamda inqilob sodir bo'lib ketdim deyman. Rahmat bolalar, sizlarga yoqishini bilgandim. Men bu kostyumni dunyoda bo'layotgan ekologik vaziyatga munosabatimni bildirish uchun yaratdim. Buni bildirish shartmidi? O'zi hamma biladi-ku sayyoramizning ahvoli chatoqligini. Bolalar, badiiy ifoda degan narsa ham borda. Ba'zan shunchaki gaplar va yangiliklar bilan jamoatchilikni e'tiborini jalb qilish qiyin. Bu yo'nalishning o'zining nomi bor. Art dizayn, ya'ni badiiy dizayn. Barakalla, bahoying 5. Hozirgi kunda aynan shu yo'nalish bo'yicha juda ham talab ko'p. Va bugun biz aynan shu haqida gaplashamiz. Solihaxon, balki biz birinchi navbatda o'z vaqtida kelish odob haqida gaplasharmiz. Mayli, tan olaman. Men kechikib keldim. Xursandmisizlar? Xursandchiligimizni cheki yo'q. Yarashuv ramzi sifatida bir-birimizga sovg'a berishni taklif qilaman. Imron, o'zingni sog'indirayotgandek tuyulmayapti senga? Tushunmadim. O'z aybi ish qildi-ku. Nimaga bizga sovg'a berishimiz kerak? Ha, ayo. Nima haqida yozilgan ekan? Ko'p narsalar. Osora qilib aytganda, bu har doim ishlatiladigan va san'at asar bilan teng bo'lgan buyumlar. Masalan, anavi rasmni art dizayn desa bo'ladimi? Yo'q. Chunki biz uni umuman ishlatmaymiz. To'g'ri aytasan. Hattoki ovqat ham isti bo'lmaydi. Yana mening ryukzakim katta, chiroyli va bundan har kuni foydalanamiz. Soliha, sen nima? Obodonlashtirish markaziga ishga kirdingmi? Hazilinglar qursin. Yordam bermaysizlarmi? Buni sanib. Mayli, bera qol. Qayerga? Buni unayga qo'y. Xo'p. Shu yerda bo'ladimi? Bu senga sovg'am. Rahmat. Xullas, men art buyumini Imron uchun qilaman. Imron art buyumini Begzod uchun qiladi. To'xta, kel. Shunda to'xtatamiz. To'xtatmaymiz. Begzod esa art buyumini men uchun qiladi. O'zi bu yerda nima bo'layotganini menga tushuntirib berasizlarmi? Nima bo'layotganini bilmadim-u. Lekin Solihadan o'yashikkan narsani hech bo'lmasa me'mor rejasini talab qilishing kerak. Men Toshboqa uchun yovvoyi tabiat muhitini yaratib bermoqchiman. Axir bu juda ham zo'r-ku. Kel, men senga yordam beraman. Sotqin. Mana, bo'ldi tayyor. Voy, buni chiroyliligini. Voy, juda ham katta ekan-ku.
Voy! Sen yoqyaptimi og'ayni? Imron, men senga necha marotaba aytganman. Hayvonlar bizni tushunishmaydi. Tushunishadi. Nima deysan? Aha. Menga juda ham yoqyapti. Menga bu yerda qulay deyapti. Lekin buni art dizayn deb bo'lmaydi. Buni landshaft dizayn deydi. Toshbaqa 100% to'g'ri. Berilib ketganimda eng muhim narsani unutib qo'yibman. Ertalabga kech qolganingga kechirim so'rashmi? Umid ham qilma. Mana, bu endi art obyekti bo'ldi. Lekin menga ko'proq landshaft dizayn yoqayotgan edi. Toshbaqaga ham. Xullas. Bu loyihaning mazmuni nima haqida? Imronning toshbaqasi Imronni choyga chaqiryapti. Yo'q. Bu loyihaning mazmuni odamlar xohlagan joyda chiqindini tashlab ketishlariga. Qiziq. Ular nima haqida o'ylashar ekan? Ular o'ylashadimi o'zi? Ular o'zi odammi? Qiziq. Kechagi reelsim namuncha kam layk yig'di? Balki ular senga o'xshab kech qilayotgandir. Bekzod, kechirim so'radim-ku. Xo'p, xo'p, mayli, xafa bo'lma. Bu senga. Voy, namuncha chiroyli. Sen birinchi ochib ko'r, keyin xursand bo'lasan. Erta xursand bo'lib qo'ya qoldi. Balkim ichida qandaydir bema'ni narsa bor. Aytgandim-ku. Vau. Solihaga o'zgir olib keling. Yo'q. Menga Rustam ham yo'qdi. Endi bu nima ma'noni anglatadi? O'zingizchi, nima deb o'ylaysiz? Xo'p, Solihaxon bizga shirin ovqat pishirib beradilarmi? Yo'q. Men tushungandekman. Buni obunachilarim bilan bo'lishishim shart. Xullas, hammaga salom do'stlar. Bugun Bekzod menga tovachadan yasalgan g'ilof sovg'a qildi. U seni telefoningni qovurib olmoqchi bo'lgan shekil deb o'ylashingiz mumkin. Lekin yo'q, adashasiz. Ayol faqat oshxona qirolichasi emas, balki u butun dunyo bilan ichki hissiyotlarini bo'lishishi mumkin. To'g'rimi Bekzod? Ha, men aynan shu nazarda tutgandim. Ayol kishi bu xohlaganishini qila oladigan kishi. Xohlasa u biznes bilan shug'ullanadi, xohlasa ilm, ta'lim, fan, xohlasa yana boshqa-boshqa ishlar bilan shug'ullansa bo'ladi. Va men kabi blogerlik bilan. Faqat orada bizni silashni unutmang. Imron, sen shuncha yaxshi storiesni buzding. Meni gaplarimni kesib tashlasang bo'ladi-ku. Men hamma joyda sening gaplaringni kesib tashlagan bo'lardim. Men ham senikini. Ey, yo'q. Men bir o'zim gapirishni xohlamayman. O'zi mening stolim oldidan nima qilyapsan? O'ylayapman. To'g'ri qilasan. Mening stolim oldida ajoyib g'oyalar keladi. Senga qanday art obyekt sovg'a qilsam ekan deb. O? Yuklandi. Al kel. Qani?
Kelinglar dunyoning turli burchaklarida mavjud bo'lgan eng noyob artizan ya'ni batist dizayn namunalarini ko'rib chiqamiz. Birinchi namuna bu Praga shahrida qad ko'targan raqsga tushayotgan uy. Bu bino raqsga tushayotgan juftlikni eslatib turib harakat va uyg'unlik hissini keltirib chiqaradi. Barselonada joylashgan Güell bog'i, bog' egri shakllar va g'aroyib haykallar bilan bezatilgan Vietnamning Da Nang shaharchasidagi tilla ko'priklar. Bu ko'priklar go'yoki yer tubidan chiqayotgan ulkan qo'llarda tutib turilgandek. Yana bir namuna bu Londonda qad ko'targan kelajak darvozasi. Bu texnologiyalar va innovatsiyalar olamga yetuvchi haqiqiy ko'prikdir. Yana atrofingizga nazar soling, balki siz ham o'z shahringizga o'ziga xos bo'lgan ruhlantiruvchi biror nima toparsiz. Xo'sh, qalay, yoqdimi? Juda ham zo'r ekan. Endi katta yo'lda omoq darilmayman. Imron, sen dahosan. Sen bu art qurilma menga juda ham yoqdi. O'zimga ham yoqib ketyapti. Men bunga yana titan disklarni qo'shardim, ammo demokratimiz yo'q ekanda. Bekzod, dvigatelingning hajmi qancha? Mening dvigatelim yo'q-ku. Axir men elektromobilku-man. Rangi ham ajoyib. Nimaga aynan olovrang? Chunki anchadan beri mandarin yemagandim. Men senga mandarinlar olib beraman. Faqat danaksiz. Xo'sh, ushbu art obyektning ma'nosi nima ekan? Hamma narsaga hazil bilan qarash kerak. Shunda har qanaqa nuqson afzallikka aylanar. Xulosasi ham zo'r chiqdi. Art obyektlarimiz ham zo'r chiqqan. Ayniqsa mana shunisi. Bekzod, sen haqiqiy raketadeksan. Faqat shaharda ehtiyot bo'lib yurgin. Har burchakda kamera bor. Senga juda ham yarashdi. Rahmat. Kelinglar, birga rasmga tushamiz. Ajoyib fikr. Kel. Imro, nima qilganing bu? Mayli.